bugün o'yinni o'sha boshdagi 1-daqiqani o'tkazilgan bo'ldi hisobga olmaganda. Undan keyingi qolgan 90 daqiqadan ko'proq vaqt mobaynida to'g'risini aytish kerak, jamoamiz jangovar va oxirigacha kurashish namoyish etdi. Siz qanaqa fikrlasiz shu haqda? O'sha savolingizga ustanovkada ham o'yindan oldin ham gapirib o'tdim. 15 minutgacha yarab bersinglar, boshida pressing qiladi Xajayeva. Chunki kim maydon egasi 15 minut kuchi borligida o'zining kimligini, Xajayeva kimligini ko'rsatishga harakat qiladi. Shunga yarab bersanglar, u yoqqa o'yin tenglashadi deb shu narsani takrorlaganman. Endi nima deyman, futbol degan afsus shu boshida tez gol qilib yuborgani o'zimizga band berdi. Undan keyin bollar o'zini yig'ib olishdi, yaxshi. E'tirozli o'yinga ko'rdingiz, o'zingizga guvoh bo'ldingiz, chiroyli shiddatli o'yin bo'ldi. Menimcha birinchi o'rinda turgan kamanda bilan 7-8 turgan bo'lsak ham hech qanaqa farq ko'rinmadi. Bizda o'zi har doim shunaqa chiroyli o'yin namoyish etamiz, bu rezultatni boshqa jamoa qilib ketadi. Xudo xolosi bu narsa bizga keyingi ikkinchi davrda o'z mevasini beradi degan umidda bo'lamiz. Bakovac, ikkinchi taymda himoyaviy o'yin namoyish etishni kutganmidingiz? Himoyaviy o'yinni namoyish etishni kutganmidingiz degan savolingizni sal to'g'irlab ketaman. Himoyaviy o'yin qilishga bizni jamoa majbur qildi ular. Chunki hech qachon Lokomotiv uyida boshqa jamoa bilan o'ynaganda himoyaga yotib o'ynamagan jamoada, faqat hujumkor. Shuni uni himoyaga o'tkazishga majbur qilgan bizni jamoa bo'ladi. O'shanchi mablag'larimda yigitlardan bugun yutgandan ham darsa xursand bo'ldim. Shu nimani talab qilgan bo'lsam, shuni bajarishdim. Shundan xursand bo'ldim. Lokomotivga e'tirozim yo'q, yaxshi jamoa yig'ilgan, bekorga o'yinchi o'rnini yig'ilmayapti. Navbahor Farm klubida musobaqada masalan maqsad vazifalari nimadan iborat? Bizda maqsad vazifalari ko'proq, bitta ikkita o'yinchilarni hisobga olmaganda hammasi o'zimizni deydi, yosh kadrlar, bular maqsadimiz Navbahor asosiy jamoasiga o'yinchilar yetishtirib berish. Keyingi yilga Xudo xolosa biz bolalardan ko'pchiligi asosiy sostavga jalb qilinadi degan umiddaman. Maqsadimiz shu, unaqa nima deydi, birinchi o'rinni olib Superligaga chiqish yo bir kubokda uchrashish qilish emas, faqat maqsad bolalarni chiroyli tarbiyalab, yetkazib berish, o'qitib o'yinchilarni malakasini oshirib. Chunki bizda ko'proq yosh i 90%imiz, 99% bizda hammasi nima deydi, o'zimiz mesniy aholi bolalar futbolchisi. Menimcha bunaqa jamoa nima deydi, o'zini faqat shahrda tashkil topgan yigitlarni o'ynatgan jamoa kam emas, yo'q bo'lsa kerak bizga o'xshagan demoqchiman. Shu maqsadimiz. Har bir o'yinda shunaqa bugungidek oxirgacha kurashuvchanmi jamoa? Albatta, bizda chunki aytamanki, faqat bizni o'zimiz bolalar o'z uchun o'ynaydi, hech qanaqa o'zini ko'rsatish, o'ziga nimaga qodirligini ko'rsatish. Endi biz shuning uchun ishlab boryapmiz. Nima deydi? Zo'r yutib, keyingi o'yinga nima qilar ekanmiz deb o'ylagandan ko'ra, har o'yin chiroyli o'ynab, nimadir umid qilsa bo'ladi. O'shaning uchun bizning maqsadimiz bolalarni tayyorlab, yaxshi o'ynatish. Sizga hozirgi paytda shu joyingizda chiroyli o'yin muhimmi yoki natija? Aslida hammaga ham natija zarur. Lekin natija chiroyli kombinatsion o'yin orqali keladi. Hech qachon natija pala-pasi o'yin orqali kelmaydi. Kamdan kam bitta o'yin yutarsiz, ikkita o'yin yutarsiz. Uchinchisi kimni nimani kutasiz? Men hozir kutyapman, har o'yin shunaqa darajada qilamiz. Bugun kamanda bilan tengma-teng o'ynaymiz, bosamiz. Hamma rahmat aytadi, chiroyli kamanda, zo'r kamanda bo'libdi. Hozircha shunaqa. Balki ikkinchi davrdan keyin biz o'zi yana ham ko'tarilib o'g'irlab, o'zi birinchi yil o'zi o'ylaganimiz uchun kimdadir sal nimadir bo'ldi, hovur qilish yoki hayajonlanish bu joyga tushib qoladi. Shuning uchun bugungi o'yinimizdan man xursandman, sababi nimadir umid qilsam bo'ladi bu yigitlardan. Agar zo'rg'a o'ylab, bir ko'p uzoqga tursam, man nimani umid qilaman bularni? Shuning uchun menga hozir sizning savolingiz hammasi bir-biriga bog'liq, yaxshi o'yin qilib tursangiz, iltimos bugun o'z mevasini beradi. Rahmat sizga va ikkinchi davrada ham jamoamizga omad tilab qolamiz. Xudo xolisa.